birinchi ishtirokchimiz sahnamizga taklif qilinadilar. Marhamat, Shohjahon Mirakov, MediaBot AI taqdimotini sizlarga o'tkaziladilar. Marhamat. Ushbu startaperimizni biz sahnamizda chorlaymiz. Va qutlaymiz, ko'rganimizdan xursandmiz. Eslatib o'tamiz, reglament bizda, ya'ni berilgan vaqt aniq 5 daqiqa va savol-javob uchun esa 2 daqiqa vaqt ajratamiz. Mana shu vaqtni qat'iy inobatga olasiz degan umiddamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum yig'ilgandagi. Men bugun sizlarga MediaBot AI loyihamizni nashr etmoqchiman. Avvalambor o'zim tanishib bo'lsam, o'zim full stack Python dasturchiman, ya'ni to'g'ridan bu dasturchi bilan shug'ullanaman. Bizning loyihamizning asosiy maqsadi klinikalar uchun aqlli boshqaruv platformasi. Xo'p, bizdagi mavjud muammolar hozirgi kunda klinikalarda quyidagi muammolar mavjud, ya'ni samarasiz boshqaruv. O'zim masalan 20 yaqin klinika men borib ko'rdim. Undagi asosiy muammo hali ham qo'lda qog'oz bosib ishlar bajariladi, ya'ni tizimlar avtomatlashtirilmagan, barcha jarayonlar qo'lda Excelda bajariladi, ya'ni bitta tizim yo'q. Bundan tashqari ma'lumotlar tarqoqligi. Ya'ni bemorlar klinikaga boradi, ularning ma'lumotlari, ya'ni qachon qayerda davolangani haqida alohida bir ma'lumot baza yo'q. Bundan tashqari xizmat sifati nazorat qilinmaydi, ya'ni bemorlar kelib davolanib ketgandan so'ng unga bo'lgan qiziqish yoki e'tibor yo'q desa ham bo'ladi. Shuningdek, moliyaviy noaniqlik, ya'ni klinikalardagi hisobotlar va tahlillar hali ham qo'lda yuritiladi yoki alohida bir tizim mavjud. Ya'ni bitta tizim yoki Excelda yoki Adensda yuritiladi. Bizning yechimimiz esa MediaBot AI, ya'ni bu orqali xususiy klinikalarni asosan ERP, CRM va AI orqali avtomatlashtiramiz. ERP nima? ERP bu biznes jarayonlarni raqamlashtirish. Ya'ni ro'yxatlar, jadval, billing, ya'ni bemor klinik kelishidan oldin onlayn navbat olishi mumkin. Bundan tashqari offlayn, ya'ni bemor klinik kelgandan kelib turib ham navbat olish imkoniga ega bo'ladi. Hamda har bir bemorning tarixi, tibbiy tarixi saqlanib boradi. Bitta bazada saqlanib boradi. Bundan tashqari klinikadagi barcha kadrlar, shifokorlar, barcha bo'limlar bitta platformada ko'rib turadi. Bu ERP orqali klinika o'zini raqamlashtiramiz. Bundan tashqari CRM sistemi bor. Bu bilan doimiy bemorlar aloqa qilib turadi. Misol uchun bemor birinchi navbatda onlayn navbat oladi, klinikaga borishdan oldin, hamda unga avtomatik bildirishlar boradi. Ya'ni navbat kelgandan keyin bildirishlar boradi, hamda har bir ko'rsatilgan xizmatdan so'ng unga xizmat sifati bo'yicha taklif boradi. Masalan, shu bo'limga tushdi, sifat feedback yig'ib boriladi. Ya'ni shifokorlar yoki bo'lim bo'yicha. Bundan tashqari bemorlar segmentiga qarab alohida takliflar ishlab chiqariladi. Hamda AI orqali bizlar aqlli qarorlar qabul qiladi, ya'ni klinikadagi qayerda qaysi muammo bo'lsa, o'sha bizning tizimimiz uni aniqlab, foydalanuvchi adminga yetkazadi. Xo'p, bizning platformamiz ko'rinishi quyidagicha, ya'ni admin boshqaruv panelimiz bu klinikalar uchun mobil ilovamiz dizayni quyidagicha. Bozorga ham admin ko'rib turadi, boradi. Ya'ni bemor doimiy aloqa qilib turadi, uni kuzatib turadi yoki SMS yoki Telegram bot orqali. Bundan tashqari shifokorlar bo'limi bor. Klinikadagi o'sha shifokorlarni qaysi shifokor qaysi bemorni ko'rdi yoki nechta kishini ko'rdi, barcha ma'lumotlar statistika bo'limida yig'ilib boradi, hamda analiz javoblar yuklash. Analiz javoblarida masalan men o'zim duch kelganman, emailga o'tishgandan so'ng u natija birdan chiqmaydi, 200 so'mdan chiqadi. Ana shu natijasini yana qaytib kelayotmaydi, avtomat bot orqali o'sha natijasi yuklanadi. Ya'ni SMS xabarnoma boradi, sizning analiz yuklaning degan narsa boradi, hamda u bot orqali yuklab olishi mumkin. Hozirgi kunda bizning ilovamiz quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Hozirda mana MediaBot ishlab turibdi. Ya'ni bu orqali istalgan klinikaga kelib navbat olsa bo'ladi. Hamda mavjud klinikalar, dorixonalar barcha bo'limda bitta botda yig'ilgan. Xo'p, bozor ko'lami bizda hozir umumiy O'zbekistonda 20 mingdan ziyod xususiy tibbiy muassasalar mavjud. Bizda esa asosiy bozor ko'lamimiz raqamlashtirishga muhtoj bo'lgan segmentimiz 12 mingdan ziyod. Bizda esa xizmat ko'rsatish bo'lgan soha 9 mingdan ziyod. Ya'ni bizning planimiz bo'yicha 6 oy ichida 1000 dan ziyod klinika raqamlashtirishni plan qilganmiz. Raqamlashtirib kelgan bo'lsak, quyidagi raqamlashtirishlar MedPlus narxi juda qimmat, Digimet ham xuddi shunday. Ularda faqat ERP tizim bor. Bizda esa ham CRM, ham ERP, ham uchalasi birlashgan. Narx jihatdan ham ancha arzon. Bizning biznes modelimiz, biz asosan bemorlarga, shifoxonalarga hamda dorixonalarga xizmat ko'rsatamiz. Daromad manbamiz esa shifoxonalardan obuna to'lovlari bo'ladi. Ya'ni har bir klinika oylik to'lov asosida xizmat ko'rsatadi. Xo'p, bizning tarif rejalarimiz oddiy yangi klinikalar uchun eng arzon narx $99 dan iborat bo'ladi. Bunda elektron qabul va xizmatlar, bemorlar ro'yxati va barcha shifokor ish jadvali yuritilib boriladi. Rahmat kattakon. Rahmat.
2 daqiqa savol-javob uchun vaqt ajratiladi. Hurmatli investorlarimiz, soha mutaxassislari agar savolingiz bo'lsa, Shohjahonga berishingiz mumkin. Marhamat. Sun'iy intellekt shunday. Xuddi shunday. Biz eng orqali o'sha klinikadagi masalan qaysi shifokor qaysi bemorga qancha sifat ko'rsatyapti hamda bemorlar umumiy kontingentni yig'ib boradi. Masalan mana shu bemor shu doim yana keladi, shunga alohida xizmat ko'rsatish haqida alohida o'sha klinik adminiga xabar yuboradi. Mana shu bemor sizga doim yana keladi, shunga alohida xizmat ko'rsatishga ma'lumot beradi. Undan tashqari hisobotlarni ham avtomatik hisoblaydi. Masalan, necha pul daromad bo'ldi, qancha xarajat ketdi, qaysi vaqtda qaysi vaqtda qancha bemor ko'pligini nazorat qilib boradi. Masalan, ertalabdan obedgacha bemor ko'p, shu vaqtda demak shifokorlar ko'paytirish kerak yoki boshqacha. Ya'ni o'sha tahlil qilib, unga hisobot qilib yurib boradi. Klinik adminiga. Rahmat, tashakkur. Savollar yo'q nazarimda. Shohjahon, sizga minnatdorlik bildiramiz. Bu loyihangiz nafaqat O'zbekiston miqyosida, balki jahon miqyosida ham ko'pgina talabgorlarga ega bo'lsin, albatta. Bizning hozirda eng bosqichimiz tayyor, hamda 5 ta xususiy kelib ishlayapti. Undan tashqari bizda Telegram botimiz 100% ishlab turibdi hozir. Necha bot orqali bemalol navbat olib, ro'yxatdan o'tsa bo'ladi. Agar qarsaklar, rahmat kattakon. Rahmat.